Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar hamda tomoshabinlarimiz. Bugun yana bir musofir ona bilan farzandning o'rtasida kichkinagina bitta ko'prik bo'lish maqsadida biz xonadon keldik. Azizlar biz G'ayratdamiz. Namangan viloyati 3 tumanining G'ayrat qishlog'idamiz. Musofirda yurgan opamiz bugun qizlarining shukrona kunlari bilan tabriklash maqsadida xonadonga bizni taklif qildilar. Ko'ramiz bugungi bizning tashrifimiz qanday bo'ladi. Xonadan kirganimizdan ketdik. Ayrim sabablarga ko'ra bugun gitarada kirmayapmiz. Buni to'g'ri tushunasizlar. Xudo zo'r bo'ladi hammasi. Bismillah. Assalomu alaykum. Onajon assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun bir mehribon ona sabab mehribon qizning shukrona kunlari kuni xonadonga kelganligimizdan juda ham xursandmiz. Men avvalo opamizning onalariga rahmat aytmoqchiman. Onajon sizga naberingizdan oldin siz uchun opam aytdilar, duo qo'yim onam sabab musofirchilikda sog'likda salomatlikda yuribman. Duo qo'yim onam sabab ko'zlarim har kuni uyqudan sog'likda salomatlikda ochiladi. Bir niyatim bor. Faqat onam roziliklarini olaversam, uzoq yillar davomida duolarini olsam, xizmatlarini qilsam degan so'zlaringizlar bugun mana shu duo qo'yim onam guldastasini berishni sizga niyat qilishdi. Mana shu guldastani onajon qabul qilasiz. Voy kamtarigina onam chekkida hokisar o'tiribsiz. Keling ona. Mana mana shukr sizga. Hamda siz uchun yana bitta go'zal sovg'am bor. Mana shu Ka'batulloh simolari tushirilgan, tagida yana qo'shimcha kitoblari bor onajon. Qur'onni go'zalligini qarang ona. Shunaqa go'zal, Xudo xolasa Ka'batullohimizning o'zlariga boring ona. Qo'llaringiz bilan ushlab farzandlaringizni duo qiling. Faqat niyatlari bitta. Sizlarni faqatgina roziliklaringizdan olishlik ona mashini qabul qilasiz. Bugun mana singlimiz sabab sizga ham rahmat aytmoqchi bo'ldim. Buni juda ham xursandman. Opamiz kimlarmi? U yoqdagi opamiz? Mahmudaxon opam. Telefon qilib turasiz opamga, iltimos qilamiz. Bugun qizaloqlarning shukrona kunlari. Sizlar, ha? Bugun mehribon onajoningiz mana shu go'zal sovg'ani berish niyat qildilar. Mana shu sovg'ani qabul qilasiz onangizdan nomlardan. Singlim kutganmidingiz, kutmaganmisiz? Meni kutilgan, u bilib qolibsiz, uni bildim o'zim. Xursandmisiz? Xursandman. Musofir onangizdan baribir kutganmidingiz, bu narsani kutmaganmidingiz? 2-3 kun oldin bilmaganingizni oldim. Yo'q, bilmayotamiz. Boshqacha? Ha. Ayniqsa musofir onadan sovg'a olishdik boshqacha narsa. Ha. Musofir onalarga telefon qilib berib tursangiz, iltimos, juda ham xursand bo'lar edim. Hamda opamning o'g'illari bor ekan. Chaqiringlar, shu Ilyos bilan chaqiringlar. Qayerga ketdilar? Bu surpriz bo'ldi-da hozir endi. Ilyos bilan chaqirish imkoni bormi? Ashib olo uchun men zo'r narsa olib kelgandim-da. Telefon qilish, telefoni ham yo'qmi? Vay! Vay Ilyos bek. Mashina ko'rsatmoqchi edim Ilyos bekka. Ilyos bekka bir gap aytib qo'ymoqchi edim. Ertaga video chiqsa Ilyos bek buni ko'rsa, Xudo xolasa bilib oladi. Onalari Ilyos bekni shunaqa yaxshi ko'rar ekanlar. Har kuni Ilyos bekning umrini uzoq bo'lishini so'rar ekanlar. Opalari ba'zi ukam yaxshi bo'lsin deb koyir ekanlar. To'g'ri qilasiz, koyib. Nimagaki ukaga qattiq turish kerak. Orzular ekan, imptrey bo'lishi orzular ekan Ilyos bekga. Mana shuni ukangizga berib qo'yasiz. O'zingiz chiroyli qilib bizning so'zlarimizni yetkazib berib qo'yasiz. Hamda singlimizni shukrona kunlari uchun mana shirinlikni olib keldik. Alloh berganlarim. Shirinlik shukrona kuningiz uchun sizga onangiz sovg'alar. Bugun men musofir bilan onaning o'rtalarida kichkina ko'prik bo'lganligimdan xursandman. Ona opam faqatgina rahmat aytdilar. Faqatgina rahmat aytdilar. Yaxshi yomon ko'p erur orsiz. Tog'lar boshi bo'lmaydi qorsiz. Mening baxtim o'ylagan bitta. Onajonim yaxshi ham borsiz. Zafar qutsam ko'kka bo'ylagan, maqtab meni rossa so'ylagan. O'zidan ko'p meni o'ylagan. Onajonim yaxshi ham borsiz. Dushman to'ksa ko'zda yoshim. Zahar qilsa yegan oshim. Yig'lama deb silab boshimni, onajonim yaxshi ham borsiz. Kerak edim ishim yurganda, davronimda davron surganda. Hamma mendan yuzim burganda, onajonim yaxshi ham borsiz. Safar ketsam yo'limni kutgan, sog'inchlarning ichiga yutgan. Og'ir damda qo'limdan tutgan, onajonim yaxshi ham borsiz.
g'ala g'ovur savdolar ichra, ham rostiyu ro'yolar ichra. Bu yolg'onchi dunyolar ichra, onajonim, yaxshiyam borsiz. Bolajonim, eh bolam degan, senikidir keng olam degan. O'zi qolib g'amimni yegan, onajonim, yaxshiyam borsiz. Mana shu so'zlarni hamma-hammasi sizning mehribon farzandlaringizning yuraklariga so'zlar edi. Bugun men faqatgina kichkinagina bitta ko'prik bo'lib bu so'zlarni yetkazyapman. Ona bitta duo qiling, duoingizni bitta olaylik. Yegan yinaga hamma anani ham tanjaringni sog' bo'lsin. Umringni uzun bo'lsin, rizqingni baland bo'lsin ilohim. Ishlaringga Alloh rivojini bersin, topganingga Alloh baraka bersin. Sizlar ham bolalaringni baxt kamolingni ko'r yuringlar ilohim, bolalaringni. Shu safarda yurgan Ilhomjon o'g'limni ham, kelinimni ham tanjani sog' bo'lsin, umri uzun bo'lsin, rizqi baland bo'lsin. Bularni ham ishlariga Alloh rivojini bersin, topganiga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Mehnatlari rohatini ko'rib yursin ilohim. Bolalarini baxt kamolini ko'rib yursin, uylariga kelib yayrab yursin. Sizlarni ham kelganingizga rahmat. Allohu akbar. Mamizga qadam bosib kelsinlar. Qadamingizga qutlug' bo'lsin ilohim. Ona hozir opammi, o'zlarining onalari emasmi? Bir kelinlar mı? Kelinlar. Bizga hozir bu ya boyaga siz bilan gaplashdim, o'sha holatni surpriz qilmoqchi bo'ldi-da biz. Yo'q, ona o'g'lim, aqda yurgan kelinim. Aytdim nimaga? Onam boshida o'g'lim deyaptilar dedim. Ona ishoning. Men hozir opamni haqiqiy o'zlarining onalarisiz deb o'ylayman. Chunki men opam bilan suhbat qurganimda bunaqa gap bo'lmadi-da. Onam oldilariga borasiz deganlardan keyin o'zlarini onalarini ko'ngillarini ko'tarmoqchi ekandir ularda deb o'ylamandi. Mashalloh. Har bir onaga nasib. Kelin, o'g'lim ikkalasi ishlayotgan, mana shu xona o'shalaniki yonimizdagi. Ha, uni. Sizlarga sizni shunaqa yaxshi ko'rar ekanlar opam, men akamni tilga olmoqdilar-da. O'zlari aytdi, men onajonimni oldilariga borasiz. Oldilar. Shuning uchun odam ko'proq. O'sha uchun nima qila olmadik? Jannatda bo'lsin onajon. Yuzga kiring, yuzlarga kirganda mana shu farzanddan duo qilib yuring onajon. Nabiyaga dilingizda niyatlaringiz bor, ha? Ha. Niyatlaringiz. Ha, ilohim, mana shu nevaralarimni ham umri uzun bo'lsin, rizqi baland bo'lsin ilohim. Tanjani sog' bo'lsin. Mana shu yurtimizga nimasi tegadigan farzandlar bo'lib katta bo'lsin ilohim. O'qimishli, ilmli, bilimli bo'lsin ilohim. Amin. Allohu akbar. Lekin nabira sizga juda o'xshar ekan, achir qiz ekan haqiqiy. O'zim baqqanman yoshingizda. Yonma-yon qo'ysa, siz bilan bir xil. Yoshingizda shunaqa bo'lgan bo'lsangiz kerak ona. O'ringizdan baraka toping. Opa, jiyaningizga niyatingiz. Bugun bizga keragidan ortiq yordam berdingiz. Niyatlaringiz. Tanjaningizga sog' bo'lsin, shu xonadonga qadam bosib kelibsizlar. Avvalambor sizlarga katta rahmat. Mana Rayhonaxon katta qiz bo'lib, ota-onalari nima niyat qilgan bo'lsalar, niyatlariga yetadigan holatda qiz bo'lib, maktablarda yaxshi o'qib, universitetlarga kirib, yaxshi oqila qiz bo'lib, yaxshi o'qishlarini biz niyat qilib, Rayhonaxondan narsa qilib talab qilamiz. Endi o'zingiz hayajon bosyapti. Rayhonaxon yana shu mashnaqa mahallada doim mashnaq qilib kutib olaylik xursandchilik bilan. Iloyim. Qani endi mashkullaringizni opodingiz ko'rgan bo'lsin. Joylari jannatda bo'lsin. Ilyosbek chamda havo bo'lib chiqib ketish kerak, ammo bolaga bitta so'zim bor. Ketib qoldimi? Mayli, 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 mayli. Bugun sizning mehribon onangiz bilan o'rtangizga kichkinagina bitta ko'prik bo'lganligimizdan, onangizning bugungi mana shu orzulari bor edi. Shu orzulariga ozgina ko'mak berganligimizdan xursandmiz. Shukrona kulingiz muborak bo'lsin sizga. Ha, bugun bizni xonadonga taklif qilgan musofir onaxon o'zlari, onalari, mana shu farzanddan onasi. Assalomu alaykum. Opa, erkak o'g'lingiz ketib qoldilar endi chaqirsak. Uyingizga kirib ketib qoldilar. Juda uyatchan yigit ekanlar. Omonatingiz Xudo xolasi singillarni o'zlari chiroyli qilib berib qo'yadi. Qizingizga niyatlaringiz. Assalomu alaykum aba. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat. Ko'rdingmi? Sen Ilyosbekni yaxshi ko'rasan. Sen undan ham yaxshi ko'rishamiz? Ha. Rahmat. Iloyim, ismi yaxshi qiz bo'lgin, ha? Ha.
Sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting onangiz bilan. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Ayloy baxtimizga sog' bo'lgan. Umringiz uzoq bo'lsin opajon. Mayli, rahmat kattakon. Tinchoningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling opa, xo'p bo'ladi. Xo'p.